Habibi, hayati, boshqachasan boshqacha deydi-yu, Hamidiy atirlarimiz ham boshqacha-da o'zi ham. Qizlar, bular original dubayskiy. Dubayda bilasizlar, o'tkirroq hidlarni yaxshi ko'rishadi. Wow. Mana buni qaranglar, bu intimniy atir qizlar, sutli, spirtsiz, achitmaydi, hech qanaqa tahorat o'tkazadi. Buni hidi nejniyroq ekan. Buni hidi menga yoqdi, ishoninglar. Hozir Hamidiy atirlarimiz skitkada, chunki hozir Dubay o'zida aksiyada. O'shaning uchun Dubaydan kechagina kelganiga 5 kun bo'ldi bu yoqqa. Yangi mol emas, yangilik emas qizlar, prosta bizaga endi keldi. Bu oldin ham bor edi. Voy, bu sal o'tkirroq ekan, bagati hid deydi-ku, xuddi shunaqa. Idishlari ham o'zi shunaqa bagati. Qizlar jonlar, xuddi boshqachasan deganga o'xshab, sizlar ham boshqacha bo'lib yuringlar.